Assalomu alaykum, yana kichik o'q ko'klar. Salomatmisizlar? Bugun sizlarga qisqa yetkazish tarifidagi ikkita xatolarni aytishga harakat qilaman. Yandex bo'yicha bu narsa so'ramoqchi bo'lsangizlar, kommentariyaga yozinglar. Qo'ldan kelgancha harakat qilamiz. Bilganimizcha, bilmaganimizni so'rab turib video qilishga harakat qilamiz. Kimdirgadir manfaatli bo'lsa xursand bo'lamiz, kimgadir foydali bo'lsa xursand bo'lamiz albatta. Yandex'da ikkita eng katta xato, klient B tochkani agar adashib kirgizib qo'ygan bo'lsa, buni sizlar atkaz qila olmaysizlar, klient o'zi ham atkaz qila olmaydi. Agar zakaz olib qo'ygan bo'lsangiz, buni operator faqat atkaz qilib beradi. Vaqtingizni, tirichiligingizni anchagina olib qo'yadigan narsalardan bittasi bu. Bunaqa vaziyatda agar narsani olmagan bo'lsanglar, admin qildirib o'rganinglar yaxshi. Agar narsani olib qo'ygan bo'lsanglar, B tochkaga boringlar. B tochkaga borib turib, keyin klient aytgan joyga lokatsiya tashlab bersa, qo'shqacha pul qo'shib beradi. Narxini Yandex'dan ko'rib olib turib, olib borib bersanglar, bu to'g'riroq bo'ladi. Nimaga B tochkaga boringlar deyapman? Agar operator 3 soat, 4 soatdan keyin yozishi ham mumkin. Agar B tochkaga bormasangiz, zakaz yarim soatdan ko'proq kechikadigan bo'lsa, 3 kunlik blokka sabab bo'ladi bu. 3 kunlik blokka 100% sabab bo'ladi. Ikkinchi katta xatolardan bittasi oddiy odamlar pul so'rayapti hozir. Dastavka chaqirib turib, 200 ming puliz bormi? Ular kirib, Yandex'dan yodlab olishga, Yandex dastavkani oldida mana shuncha pul bo'lishi kerak. U pul restoranga, do'konlarga, odamlarga emas. Misol sizdan u pulni berdingiz, ketdingiz. Bo'l ketganingizdan keyin boshqa nomerga ochilganmi, boshqa odam nomerdan telefon qo'yaptimi? Bo'ldi, u keyin mana shu yuraverasiz, sarson bo'lib, yo 02 qilib olasiz pulingizni yoki boshqa narsa qilib. O'shaning uchun sarson bo'lmaslik uchun o'zingizlarning ixtiyoringizni qilinglar deyman, o'kilib. Restorandan, do'kondan boshqa hech kim qo'liga pul berishga majbur emassizlar. Xolisa jalba qilursin. Bemalol jalba qilur deb aytaveraman. Bir tochkaga ahamiyatliroq bo'lasizlar.